Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bozor oshxonasidagi qiz. 37. qism. Ovozimni eshitgan Zahoti kampir yosh qizlardek qiyqirib yubordi. Tanimaysiz deb o'ylagandim. Talmov suradim jo'rtaga. Voy jonim ey, uyimda necha yuz odam ijara turib ketgan bo'lsa, hech biri 300 million yutib olmaganda axir. Ko'zim yumulguncha yuz ko'zingni unutmayman. Aytganday, pulingni esalomon olib oldingmi? Yo'q, momo. Xudo xohlasa bugun erta. Anavilarni qanday boplaganimni bilasanmi? Kim kerak dedim. Nima deydi de? Bir kunga 20 ming beradigan biznesmen ijarada turmoqchi. Qo'yasizmi? Jahlim chiqib ketdi. Bir kunga 50 ming beradigan boyvachcha band qilgan dedim. Uyimni boshdan oxir ijaraga olgan. Hatto meni ham. Ahmoqlar, nimalardir deb so'kinishadi. Lekin bekor rost gapirgan ekanman. Ushlab olishga sal qoldi-ya. 20 yoshda odam tez yuguradi. O'zining gapini eslatib qo'ydim. Momo yana kuldi. Kayfiyati chog'ligidan men ham xursand edim. Qachon kelasan, bolam dedi, burnini tortib. Yaqinda borib qolaman, momo. Telefonda meni hech kim surishtirmadimi? 3 marta telefon qildi. Qishlog'ingdan ekan. Kimsan desam, goh akasiman deydi, goh otangni jo'rasi. Ishingni yaxshi deb maqtadim. Millioner bo'lib ketganingga ishonmadi. Lotariyadan yutganingni atayin aytmadim-da, bolam. Bir dushmanchiligi borga o'xshadi. Ismi Mahmud ekanmi? Ha, Mahmudman dedi. Nomerimni qachon bera qoluvding? Sizdan so'roqsiz berganim uchun uzr, momo. U kishi menga biron nima deb qo'ymadimi? Kelsa ayting, qishloq tinch. Enasini yaqinda operatsiya qilishlari mumkin dedi. Enang bolnitsadamidi? Tinchli ekan. Xushxabardan ko'nglim tog'day ko'tarildi. Ancha vaqtdan beri mazalari yo'q edi. Dedim, ish qilib, Xudo shifosini bersin. Nimasini aytasan, o'q tortdi kampir. Dunyoda onadan bo'lak mehribon borligiga ishonma, bolam. Ham qishlog'ing, otangni ham izmalanib xo'p so'radi. Otangga biron nima qilganmi? Juda xavotirda, sezdim. Aytarli hech gap. Biron telefon nomer qoldirdimi menga? Qoldirib, tinch qo'ysa mayli edi. Bugun ham telefon qilib, qoloq miyamni yesa kerak. Olislarda qolgan qishlog'imizdagi kimningdir uy telefonini yozib oldim. Biron kun kirib o'tishni momoga va'da berdim-da, xayrlashdim. Agar Iroqlida giyohfurushlar, zo'ravonlar, o'g'ri kazzoblar bo'lmasa, bir ajib chamanga aylanib ketadi. Bemalol mehmondorchilikka kelib ketish mumkin. Kampir nimamni yaxshi ko'rib qolgani ma'lum emas, lekin uning uyida misli ko'rilmagan yutuqqa erishganim ko'proq huzuriga chorlardi. Shu narsani kampir ham his qilardi chog'i. Dilhayodan ham mazkur ruhiyatning mavjlari onchandan ortig'i bilan bo'lishi kerakda edi. Biroq bir lahza barchasiga qo'l siltadim. Pul yutganimni enam eshitsa edi deb orzuladim. Idoradan qushday yengil chiqqanimni sezgan Dilhayoning yuzi yorishdi. Uyga yetib boribdimi? Bola chaqasining davrasida choy ichib o'tiribdi. Bilasizmi, momoya nima deb qo'ng'iroq qilibdi? Qishloq tinch emish. Demak, u yoqdagi nasha furushlar qo'lga tushmagan. Hamma gap bu yoqda bo'lyapti. Bunaqa vaqtdagi tinchlikka ishonmagan ma'qul dedi qiz. Payt poylab birdan qo'lga olishadi. Keyin u menga sinchkov nigoh tashladi. Ayangiz yaxshimi kallar? Yaxshi. Astodil xafa bo'lib, so'ralmasam alaqanday jinoyatchilarday boshqa hech kimni gapiray demaysiz-a degan edi. Men ham sinchkovlik bilan qarab qo'ydim. Unda soxtalikdan asar ham sezilmasdi. Ehtil hayo, oilam haqida bilishni istayapti. Mayli ayta qolay dedim va Latif, Chora ismli ikki ukam borligini, yakka yolg'iz opam turmushga chiqqanini so'zlab berdim. Mening esa o'gay singillarim bor dedi Dilhayo. Xuddi hamma yaqinlari
o'lganday og'ir xursinib qo'ydi boyaqish qiz. Ayamni qizlari. Tanishganimdan xursandman. Men bilanmi? Siniq jilmaydi qiz. Ha, siz bilan. Bir-birimizning oilamiz haqida so'ramagandik. Idoradagi telefon shaharlar aro tarmoqqa ulanmagani bois qishlog'imizga sim qoq olmasdim. Qo'ng'iroq mahallasiga kirib yerishda bir odam qo'l telefonida gaplashib ketayotganini ko'rib, dilhayodan so'radim. Anamnaqa telefonlar ko'payib qolibdi. Simli telefonga tushadimi? Albatta, kulimsiradi u. Ko'rasiz, hali bunday telefonlar shunday ko'payadiki, simlini chetga surib qo'yasiz. Lekin juda qimmat ekan, gapga aralashdi haydovchi. O'g'lim bitta olgandi, bir arava saksovulni pulini gaplashib qo'yibdi. Menimcha bu telefonlar uzoqqa bormaydi. Odamni miyasini nurlantirarmish. Gaplashsam, uzoqqa boramanmi yo'qmi bilmadim, lekin gaplashmasam uzoqqa bora olmasligim aniq dedim va mashinani ortga haydashni buyurdim. Haligi o'tkinchi bizga yuqoridan gerdayib nazar soldi. Mashinadan tushib salom berdim. Telefonni soting aka dedim deb durustdan. Nima deyapsan? GDP'dan tagidan o'tmaganmisan mabodo? Qanchaga olgansiz? Pul qo'shaman. Sim kartani pasportimga olganman. Tentak, ertaga seni deb qamoqqa tushaymi? Umringda sotga ko'rganmisan o'zi? O'g'irilib dilhayoya qaradim, u sekin bosh chayqadi. Xo'p, gaplashib olishimga qancha so'raysiz? Kompaniyaga 1 minut uchun 200 so'm to'layman. Sen esa menga 500 so'mdan berasan. Rozimisan, boyvachcha? Soatga qarab turing. Soat o'zida bo'ladi. So'ngra chetga qarab g'o'ldiradi. Maqtanchoq itvachcha. Tushundim. Qaysinisini bosish kerak? Telefon egasi nomer terib berdi. Bu bir tijoratchi ham qishlog'imizning telefoni edi, adashmasam. Mahmud akaga bojachiligi bor. Umrimda ilk bor qo'l telefonini ko'tarib turardim. O'zimni qanday vuqorli his etgan edim o'shanda. Go'yo jamiki odamzod pastda qolib ketgan. Lotereya yutuqlarini olganimdanoq telefon xarid qilishni ko'nglimga tugdim. Birinchi marta qo'l telefonda gaplashish, birinchi muhabbat, birinchi yirik boylik. Ha, birinchi safarim menga juda katta tuhfalar berayotgan baxtiyor damlar, chorahasida xushbaxt edim men. Alo, eshitaman dedi bir ovoz. Men Zafarman, Iroqlidan gapiryapman. Keyin soppa-soq ekanligim, yaqinda bir ishimni yakunlab qishloqqa qaytmoqchiligim haqida so'zladim. Telefonlashganimni Mahmud akaga aytib qo'yishini iltimos qildim va baribir chiday olmadim. Onamni so'radim. Enanga nima qilgan, hayron bo'ldi ham qishloq. Kecha cho'pronda ko'ruvdim-ku. Boyadan beri Iroqli deysan, Buxoroda temir yo'l bo'yicha komandirovkada emasmiding? Temir yo'l brigadiri Zafar aka bilan adashtirmang. Men Nurim akani o'g'li Zafarman. Qiziq. Nurimni bolasi Iroqlida yuribdimi? O, hazillashmayapsanmi? Sen nima qilasan u yoqda? Otang bilan bordingmi? Telefonni berchi otangga. Hozir yonimda emas, o'zim yuribman. Bo'pti. Birovni telefoni edi. Shu gaplarni aytib qo'ying iltimos. Telefon egasi tugmachani bosib o'chirdi. Meni o'z qishlog'imdagi odamlar yaxshi tanimas ekan, ajab. Pulini cho'zchi dedi telefon egasi. Ha, aytganday pul berishim kerak-a. Nima, toming ketganmi seni? Mingni cho'z, mingni. Darrov 1000 so'mni sanab berdim. U pulni cho'ntagiga indamay solib qo'yotgan edi. Nogoh shamolda qolganday gavdamni ortga tisladim va bor kuchim bilan basharasiga kalla qo'ydim. Telefon egasi yo'lak chetiga uchib tushdi. Avto qanday burushib ketganini, burnidan qon kelganini ko'rdim. 37-chi qism tugadi. Muallif Azamat Korjovov.
ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami. Faqat bizning kanalda ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.